Assalomu alaykum. Sag Express do'konimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Men uyimga yangi gilam olmoqchi edim. Tanlashga yordam bering, iltimos. Albatta. Marhamat. Gilamlaringiz menga juda ham yoqdi. Lekin yana boshqa ko'rinishlari bormi? Albatta bor. Sag Express Info Kioski bu keng turdagi mahsulotlarga ega kompaniyaning savdo nuqtalari birlashgan platforma. Bu yerda siz istalgan o'lchamdagi gilam va gilamli mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin. Elektron platformada xarid to'g'risidagi ma'lumotlarni to'ldirganingizdan so'ng sizga buyurtmani tasdiqlash uchun SMS kod keladi. Agar sizning shahringizda gilam mavjud bo'lsa, u sizga bir kun ichida, agar bo'lmasa 3 kundan 8 kungacha yetkazib beriladi. To'lov buyurtmani qabul qilganingizdan keyin ham naqd ham plastik karta orqali amalga oshirishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Sag Express. Xarid qilish yanada oson.